Ismatsizmi? Ha, man. Yomon yo'lak yurgan bachalar tarbiyali ekanlar. Ha, to'g'ri. Shunga men ham bacham olib kelgandim, tarbiyalab berasiz deb. Yo, man hozir unaqa ishlar qilmayapman, uzr, man. Mana 10 ming. Bacham tarbiyalaganingizdan keyin yana 10 ming bor. Hamsoya, tez o'ya uchun. Hamsa doktor emas-ku bu, kim bu? Dadasi tashlab ketdi. Yangi proyekt. Nima qilish kerak? Tarbiyalash kerak. Ya, men birov bachasini ura olmayman, u sizni bachangizni uraydi. Men urmayman men buni. Nima yetishmayapti senga? Odamlarni menga qilayotgan muomalasi juda ham yomon. Men Yevropaga yashamoqchiman. Hamsa ikki ko'zim o'rtasiga urildi. Hamsa o'zgarmaydi-ku bu shuncha ursak ham. Bilmayman onasini emsan, Zokir g'iraveradi. San u beqiliq qiliqlaring bor-ku, shuni urib to'g'irlagandik. Shu qiyiringga urgandik. Ha, men ham tepandim, qiyiringga deb o'tdim. Siz ana berma urantiz, siz aylanib ana berma tepantiz. Shunda yaxshi bo'ladi. Qotiring, qotiring hamsa yana shu joyda. Ana, ana. Ha, ana beriga urgan ekaningiz, ana beri, Ha, ana beri, bo'ldi, ana bo'ldi. beriga urish kerak. Hamsoya, endi men tutaman, siz uring. Qanday hamsa? Bacham tayyor? Ha, tayyor, tayyor. Assalomu alaykum, adda ishlar bo'lyaptimi? Batar bo'lganki bu. Olib kelgan sariq sochingizdan yaxshi-ku. O'zi biza programmani ozgina o'tkazib yuboribmiz. Windows 11 urmoqchi edik, 13 bo'lib qolgan. Ha, qorong'ida urdimda. Ha, qorong'ida urdi. Kelasi oy kelsangiz, sibroz qilib to'g'rilab beramiz. Восстановиться qilib beramiz. Tamom.